abu usayd al ansoriy roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjiddan chiqayotib erkaklar bilan ayollar yo'lda qorishib ketganlarini ko'rib chetroq turinglar yo'lning o'rtasidan yurish sizlarga emas sizlar yo'lning chetini lozim tutinglar dedilar sahobiy aytadilarki shundan so'ng ayollar yo'l chetidagi devorlarga yopishib yurishlaridan hattoki kiyimlari devorga ilashib qolar edi imom abu dovud rivoyati sahobiya ayollarning bu amriga bo'ysunishlarida mubolag'ani qarang erkaklarga tegib ketmasak bo'ldida deb de rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amrlarini o'zlaricha tavil qilmadilar aslid rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga devorga surkalib yuringlar demadilar ammo ular chetda yuringlar degan amrni ortig'i bilan ado qildilar bizning zamonamizda esa erkaklar ko'chada yurganda hijolatdan devorga yopishishga majbur bo'lmoqdalar vallohu alam